Mas turgan obunachlarimiz talabi gibi bo'lgan. 2022 yilda ishlab chiqarilgan oq Damas ko'ramiz. Denovda mashinasimi? Denovda mashinasi. Mana salon holatlarini ko'rsatib o'tamiz. Ko'rishlaringiz mumkin. Balonlar yangi holatda. Hadoylarda shu yo'qmi? Yo'q. Hadoylarda shu yo'q. Probek. Aka, yana necha ekan buni? Probek 8200. Chexol poliklar qoplangan. Mana salon holatlarini ko'rishlaringiz mumkin. 8000. Savdosi bo'ldimi yo'qmi hali? Savdosi 84 kacha bo'ldi. 84 million so'mgacha so'rab turibdi xaridorlar. Berilmayapti, ha? Necha bo'lsa baraka? 86 bo'lsa baraka. 86 bo'lsa baraka. 22. Variant ajdaniy bormi? Variant ajdaniy bormi? Variant yo'q, aka, pul zarur. Pul zarur, faqat naqdga sotilar ekan. Mashinani egasining telefon raqamini qoldiraman, aloqaga chiqib berasiz. 90lik. 90 kodi bilan 117 92 97 92 97 raqamiga telefon qilib savdo qilaverasizlar. Hurmatli obunachilar, uyingizda sifatli telefon qildirmoqchi bo'lsangiz, ustakilar telefon nomerlarini qoldiramiz. Aloqaga chiqaverasizlar. 15 yil garantiya beriladi sifatiga. Telefon qilib telefon narxlari haqida ma'lumotlarni olishlaringiz mumkin. Video ostida telefon nomerlarini qoldiramiz. Videoni ko'rishda davom eting. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Damas so'ragan obunachilarimiz talabiga binoan 23 ming yili 24 pachka Damas so'raganlar uchun 25 bo'ladi yana aytib qo'ysam. Mana ko'rishlaringiz mumkin 31 km yurgani yangi holatdagi Damas mana. Metan propanlar qo'yilmagan pachka holatdagi Damas. Oxirgi bitadigani 103 million so'm bo'lsa baraka. Endi Laboni ham ko'rsatib o'tamiz. Buni ham yili 24 yangi holatdagi Labo metan propan qo'yilmagan. Metan propan qo'yilmagan. Ko'rishlaringiz mumkin 52 km mana yurgani yangi holatdagi Labo. Bunisini ham savdosi 103 mi? 103 bo'lsa baraka. Telefon nomeringiz 97 kodi bilan 352 0307 raqamiga aloqaga chiqaverasizlar. Xohlang Labo, xohlang Damasni savdo qilishingiz mumkin. Yangi Damas so'ragan obunachilarimiz talabiga binoan 4 ta balon qo'yilgan yangi holatdagi Damas kraskasi toza, chexol polik hammasi taxlangan, metan balonlar qo'yilgan mashina. Hozir sizlarga probeklarni ham ko'rsatib o'taman. 14 ming probek. Olgan odam faqat oladi, minadi, rasvot qilmaydi. 4 ta yangi balonlar ham qo'yilgan. 105 million so'm bo'lsa baraka deb turibdi egasi. Variant ajdaniy bormi? Yo'q, faqat naqdga. Bir oygacha ajdaniyasi bor ekan. Boshqa mashinaga barter. Ko'rsatdim. Boshqa mashinaga barter bormi? Yo'q, boshqa mashinaga barter ham yo'q ekan. Qayerda mashinasi? Denovda mashinasi. Telefon nomeringiz? 95lik. 95 kodi bilan 470 43 raqamiga telefon qilib savdo qilaverasizlar. 2015 yilda ishlab chiqarilgan oq Damas ko'rsatib o'tamiz. Egasi ketgan ekan. Variant ajdaniya, variantga bor ekan. Mana salon holatlarini ham ko'rsatib o'tamiz. Mashinani egasi ketgan ekan. Egasining telefon raqamlarini aytib o'taman. Mana 2015 variant bor, nasiya savdo bor ekan. 88 kodi bilan 154 57 97 raqamiga telefon qilib savdo qilaverasizlar. Qayerda mashinasiligini ham bilmaysizlar-a? Bu yengil Damaslardan bo'lsin deganlar uchun 1996 yilda ishlab chiqarilgan oq Damas ko'ramiz. Qayerda mashinasi? Uzun tumanida yurgan mashina. Chexol poliklar bor. Mana orqa taraflarini sidinlar yechib qo'yilganmi? Tovar tashiydi ekan tadbirkor ukamiz. Sidinlari yechib qo'yilgan ekan. Magnitofonlari bor. Mana ko'rishlaringiz mumkin, kolonkalar ham qo'yilgan. Savdosi bo'ldimi hali? Bo'lyapti. Qancha so'rayapti? 23 24 so'rayapti. 24 million so'mgacha so'rab turibdi ekan.
Necha bo'lsa berib yuborasiz? Mana yana kelishadi. 24. Bermaganingizga berasizmi? Naqdga bo'lsa. Kelishamiz. Kelishilar ekan, mashinaning egasining telefon raqamini qoldiraman. Mana shu nomermi? Nomeram yana bitta nomer. 97lik 849 0308 ikkinchi raqam. 99lik 576. 77 13 raqamiga telefon qilib savdo qilaverasizlar. 2005-yilda ishlab chiqarilgan Damas Labo qilingan ekan. Mana ko'rsatib o'taman. Yuk tashishga tayyor holatda. Dokumentim yuk bortlimi? Yuk bort. Dokumentlar joyda. Yili 2005. Probek necha? Probek 3 kuruk. 3 kurukdan oshibdi. Chihol poliglar bor. Motor korobka qanday baba? Motor korobka qilingan, taxlangan ekan. Balonlari yangi holatda ekan. Xadovoyda ishi yo'qmi? Xadovoylarda ishi yo'q. Oxirgi bitadigan narxi necha baba? Eng kelishtirib beradiganingizda ayting. 55 bo'ladi. 55 bo'lsa baraka deb turibdi. Mana, pul topar, labo qilib taxlangan. Qayerda mashina manzili? Sherobodda mashinasi. Variant ajdani bormi? Boshqa mashinaga barter. Faqat naqdga. Faqat naqdga sotilar ekan. Telefon nomeringiz? 94 kodi bilan 460 0467 raqamiga telefon qilib savdo qilaverasizlar. Sherobodda mashinasi. 2022-yilda ishlab chiqarilgan oq Labo ko'ramiz. Boysunning mashinasi. 2 ta 30talik metan balonlar qo'yilgan ekan. Balonlar yaxshi holatda, o'zi yangi holatda. Xadovoyda ishi yo'qmi? Xadovoyda ishi yo'q. Probeklari o'tiravering. Probeklari 59 ming yurgan mashina. Chihol poli qoplangan, mana salon holatlarini ko'rishlaringiz mumkin. Pul topar mashinalardan bo'lsin deganlar uchun mana sizlarga pul topar mashinalar. Savdosi bo'ldimi hali? 81 million so'mgacha so'rab turgan ekan. Oxirgi bitadiganini aytdik. 86 bo'lsa baraka. Boysunda mashinasi. Savdo qilaverasizlar. Variant ajdaniya bormi? Yo'q. Faqat naqdga. Faqat naqdga sotilar ekan. Surxon Obzor kanali. Telefon nomeringiz? 99 kodi bilan 456 0635 raqamiga telefon qilib savdo qilaverasizlar. Yili 23 qaymoq rangdagi Damazni xaridorlar kelib 81 million so'mga so'rab turibdi. 4000 km yurgan mashina. Qayerda mashinasi bobo? Jarqo'rg'onda mashinasi. Qancha bo'lsa oldiyapsiz? 83 bo'lsa baraka deb turibdi. Gazlar qo'yilmagan mashina mana hozir xudo xolasa savdosi bitadi. Sotuvchi bilan xaridorning o'rtasida hech qancha summa qolmadi. Mana 83 bo'lsa ol deb aytilyapti, 81 bo'lsa bering deb aytilyapti xaridorlar. Jarqo'rg'onning mashinasi yili 2023. 2016-yilda ishlab chiqarilgan qaymoq rangdagi Damazni ko'rsatib o'tamiz. Metan balonlar qo'yilgan. Ko'rib turibsizlar mana. Salon holatlarini ham ko'rsatib o'tamiz. 185 ming probek, chihol poligda qoplangan. Salon holatlarini ham ko'rishlaringiz mumkin mana. Magnitofonlar bor. Angorda mashinasi. Savdosi bo'lganmi hali? 65. 65 million so'mga berilmadi. Necha bo'lsa baraka? 75. 75 bo'lsa baraka deb turibdi egalari. Kelishib savdo qilaverasizlar. Mashinaning egasi telefon raqamini qoldiraman. Variant ajdaniya bormi? Yo'q. Boshqa mashinaga barter. Variant ajdaniya bor ekan, boshqa mashinaga barter yo'q-a? Boshqa mashinaga barter yo'q. Mashinaning egalarining telefon raqamini qoldiraman, savdo qilaverasizlar. Telefon nomerlaringiz? 99lik 676 4352 raqamiga telefon qilib savdo qilaverasizlar. Angor tumanining mashinasi. Yili 2022. Rangi qanday buni? Mokre, pashti, mokre. Seri. Mokre asfalt deyiladi, o'zi asli o'zimiz tilda. O'zimiz tilda mokre asfalt rangdagi mashina, metan propan qo'yilmagan, bir qo'l mashina. To'g'ri sotuvchidan, dehqondan olaman deganlar bo'lsa, qayerda mashinasi? Jarqo'rg'on. Jarqo'rg'onning mashinasi.
29 ming probek chexol poli qoplangan. Mana ko'rishlaringiz mumkin orqa taraflarini ham. Magnitofonlar bor. Mashin bir ta kraskasi. Kraskasi toza mashina. Jar qo'rg'onni mashinasi. Savdosi bo'ldimi hali? Savdo 90 deyapmiz, 79 ga kelib to'xtadi. 79 million so'mga kelib to'xtagan savdosi. 90 million so'm baho qo'yibdi sotuvchilar. Agar 85 bersa 4 ta emshoq diskasi bilan balon beramiz 13. 85 beradigan bo'lsa xaridorlar 4 ta yumshoq baloni bilan birdan berib yuborlar ekan, diskalari bilan. 82 bo'lsa, shu holatiga berib yuborlar ekan. Variant ajdaniya bormi? Agar bir qism bir 10-15 million, 20 million yetmay qolsa kutib turamiz 2 oylar. 15-20 million yetmay qolsa kutishi ham bor ekan 2 oygacha. Bir qo'l mashina. Panoramkalar urildi. To'g'ri sotuvchidan oladiganlar bo'lsa, mana orqaga arqalarini panoramkalar bor. Ko'rsatib o'taman orqalarini. Yangi holatdagi mashina. Oxirgi narxi 83 bo'lsa shturishiga, shundaymi? Ha. 83 bo'lsa 82 bersa ham bo'ladi shturish. 82 bo'lsa ham baraka deb turib. 85 bo'lsa 4 ta balon miyaki balon diskasi bilan 13 beramiz. Mashinaning egasining telefon raqamini qoldiraman. Savdo qila berasizlar. 91lik 234 3086. 3086 raqamiga telefon qilib savdo qila berasizlar. 2023 yilda ishlab chiqarilgan oq Damas ko'ramiz. Bandixon tumanining mashinasi. Mana. Qadoylarda ishi yo'qmi? Yo'q. Qadoylarda ishi yo'q. Metan balonlar qo'yilgan ekan. Salon holatlarini ko'rsatib o'taman. Chexol polik hammasi bor. 200 nima? Probek necha? 25 mingmi? 25 ming probek. Magnitofonlar bor. Metan balonlar qo'yilgan. Savdosi bo'ldimi hali? 85 ga kelib to'xtadi. Nechiga? 85. 85 million so'mga kelib to'xtatibdi savdosi. Oxirgi bitadiganini ayting. 90 milliondan oshsa beriladi. 90 dan oshsa baraka. Variant ajdaniya bormi? Yo'q, variant. Boshqa mashinaga barter. Yo'q. Boshqa mashinaga barter ham yo'q ekan. Bandixonning mashinasi. Telefon nomeringiz? 97lik 179 97 kodi bilan 179 8900 8900 raqamiga telefon qilib savdo qila berasizlar. 2023 yilning oxirida ishlab chiqarilgan oq Damas'ni ko'rsatib o'tamiz. Kraskasi toza mashina, xadoylarda shu yo'q. Mana yumshoq balonlar qo'yilgan. Qayerda mashinasi? Oltinsoy tumanining mashinasi. 58 ming probek. Mana salon holatlarini ko'rsatib o'tamiz. Mana shu holatdagi mashina magnitofonlar bor, poliklar bor, chexollar qoplanmagan. Metallar qo'yilgan dedingiz-a? Metallar qo'yilgan, poliklar bor. Qayerma? Savdosi bo'ldimi hali? Qancha so'raldi? 85, 86. 86gacha so'ralgan, berilmagan. Oxirgi bitadigan nech? 90 bo'lsa beradi. 90 bo'lsa baraka. Variant ajdaniya bormi? Boshqa mashinaga barter. Yo'q. Variant ajdan yo'q, boshqa mashinaga barter yo'q. Faqat naqdga sotilar ekan. Telefon nomeringiz? 99lik. 99 kodi bilan? 024. 024 6679. 6679 raqamiga telefon qilib savdo qila berasizlar. 2015 yilda ishlab chiqarilgan oq Damas ko'ramiz. Faqat oldi eshigi almashgan ekan. 173 ming probek, chexol polik hammasi qo'yilgan. Yili 2014 ga 15 oq Damas. Metallar qo'yilgan. Xadoylarda ishi yo'qmi? Xadoylarda ishi yo'q. Qayerda mashinasi? Manzil? Oltinsoyda mashinasi. Savdosi bo'ldimi hali? 62 million. 62 millionga bermayapsiz. Necha bo'lsa baraka? 65 bo'lsa. 65 bo'lsa baraka deb turibdi. Variant ajdaniya bormi? 1.5 oygacha kutishi bor ekan. Boshqa mashinaga barter. Damaska. Damas'ka barter bor ekan. Telefon nomeringiz? 99. 99 kodi bilan 528. 528 9068 raqamiga telefon qilib savdo qila berasizlar. 2022 yilda ishlab chiqarilgan oq Damas ko'ramiz. Kraskasi toza mashina. Xadoylarda ishi yo'q. 47 ming probek. Poliklar bor, chexollar qoplanmagan. Mana salon holatlarini ko'rishlaringiz mumkin. Bunga metan Bunga metan propan qo'yilganmi? Metan bor ekan, metan
Metanlari bor ekan. Buni savdosi necha bitadigani? Bitadiganini ayting. Aytvoring, bitadigan savdosini savdo qilaveradi. Bitadigani nima? Aha. 85 million bo'lsa, baraka deb aytilyapti. Naqd Oltinsoy tumanining mashina. Telefon nomeringiz? 99 kodi bilan 528 9068 raqamiga telefon qilib savdo qilaverasiz. Xolasangiz 2022, xolasangiz 2014 ga 15, ha? Mana shu ikkita damarizning egasi bitta odam ekan, Oltinsoy tumanining mashinasi. 2015 ga 2016 oq Damas ko'ramiz azizlar, metan balonlar qo'yilgan. Qumqo'rg'on tumanining mashinasi. Probek 110 ming. Chexol polik hammasi joyida. Mana salon holatlarini ko'rishlaringiz mumkin. Magnitofonlar bor. Motor korobkalari qanday ishlashlari? Zo'rmi? Ishlashlari zo'r ekan. Bugun savdosi bo'ldimi mashinani? Qancha so'rashdi? 45 55 gacha savdo bo'libdi bugun, berilmagan. Naqdda oxirgi bitadiganini ayting. 58 bo'lsa baraka deb turibdi egalari. Variant ajdaniya bormi? Variant ajdaniya bor ekan. Boshqa mashinaga barter? Bor. Boshqa mashinaga ham barter bor. Qumqo'rg'onning mashinasi. Mashinaning egasining telefon raqamini qoldiraman. Savdo qilaverasizlar. Telefon nomeringiz? Telefon nomeringiz? 93 kodi bilan 897 2200 raqamiga telefon qilib savdo qilaverasizlar. 2007 yilda ishlab chiqarilgan oq Damazni ko'rsatib o'tamiz. Angor tumanining mashinasi. Hadavoyda ishi yo'qmi? Hadavoyda ishi yo'q mashina. Kraskalari qanday? U yoq bu yoqda kraskalar bor ekan. Probeklarini ko'rsatib o'tamiz. Probek 2 ko'rikdan oshgan ekan. Salon holatlarini ko'rishlaringiz mumkin. Magnitofonlar bor. Salon holatlari. Metan propan qaysi qo'yilgan? Metan balonlar qo'yilgan ekan. Angor tumanining mashinasi. Savdosi bo'ldimi hali? Aytilish bahosi qancha? Aytilish bahosi. 45 million so'm, aytilish bahosi 34 million so'm. So'rashgan xaridorlar berilmagan. Oxirgi bitadiganini ayting aka. 40 dan kami bor ekan. Savdo qilaverasizlar. U yoq bu yoqiga ozgina rasxoti bor mashinani taxlab minib yuraverasizlar. Angor tumanining mashinasi. Variant ajdaniya bormi? Faqat naqd. Barter ham yo'q, boshqa mashina. Faqat naqdga sotilar ekan. Telefon nomeringiz? 93 kodi bilan 634 1949 raqamiga telefon qilib savdo qilaverasizlar. 2024 yilda ishlab chiqarilgan oq Damas ko'ramiz. Yangi Damas olaman deganlar bo'lsa, hadavoyda shu yo'q, ha? Yangi holatdagi Damas. 3600 probek, chexollar yo'q, poliklar bor. Mana, salon holatlarini ko'rsatib o'tamiz. Magnitofonlar bor. Metan balonlar qo'yilgan, yumshoq balonlar qo'yilgan. Savdosi bo'ldimi hali? Savdosi bo'lgan. Qancha so'rayapti? Buni 107 so'rayapmiz, kami bor. 107 million so'm aytilish bahosi. Oxirgi bitadiganini aytingizlar. 100dan chiqsa bering. 100 milliondan tepaga chiqilsa baraka. Qayerda mashinasi? Sariosiyo. Sariosiyoning mashinasi, dokumenti Surxondaryodan bitadi. Hujjatda hech qanaqa muammosi yo'q. Generalni davernistga ham sotiladi. Xohlasangiz nomingizga afirmna qilib olaverishlaringiz mumkin. Yetmagan pullaringizni pul makon mikromoliya tashkilotidan hech qanaqa sug'urta va baholash xarajatlarisiz chiqarib olaverasizlar. Mashinaning bozordagi bahosidan 60% gacha bo'lgan pul 6 oydan 3 yil muddatgacha mikroqarz bo'lib chiqadi. Telefon nomeringiz? 99 kodi bilan 955 1119 raqamiga telefon qilib savdo qilaverasizlar. Yangi Damas olaman deb niyat qilib yurganlar bo'lsa, mana sizlarga metallar qo'yilgan, yumshoq balonlar qo'yilgan, poliklar qo'yilgan, bez rasxod Damas.
pul topar, mashinalardan yana bittasini ko'rsatib o'taman sizlarga. Nechta tonna yuk ko'taradi? 2 tonna, 4-5 tonna olib yuradi. 3 tonna dokument. 2 tonna. Dokumentalni 2 tonna ekan, 4-5 tonnagacha yuk ko'tarar ekan, foton ko'rsatib o'taman. Labodan ancha katta. Yili 2024 naqdga yoki kreditga sotiladi. Yangi holatdagi foton. Metan propan qo'yilganmi? 1.6 donus motor. Gazlar qo'yilmaganmi hali? 1.6 donus motor. Salon holatlarini ko'rsatib o'taman. Mana salon holatlari. Chexollar qoplanmagan, poliklar qo'yilmagan. Ko'rishlaringiz mumkin. Magnitofonlar bor. Probek hali yo'q, benz probek. Yangi holatdagi foton. Ko'raverasizlar azizlar. Mexanika mashina. Buni oxirgi naqdga bitadigan savdosi necha? 205. Necha? 205 million. 205 million so'm oxirgi bitadigan savdosi. Tent bilan qoplab olsa ham bo'laveradi orqasini. Dokumentalni yuk bortli mashina, shundaymi? Savdo qilaverasizlar azizlar, 2 tonna dokumentalni. Ko'taradi, yuk ko'tarish og'irligi 3-4 tonna yukdan ko'tara berar ekan. Mashinaning egasini telefon raqamini qoldiraman. Qiziqqan bo'lsangiz mana shu yuk mashinasiga bafirja ma'lumotlar uchun aloqaga chiqaverasizlar. 94 kodi bilan 420-0808. Ikkinchi raqami 88 kodi bilan 879-98-88 raqamiga telefon qilib savdo qilaverasizlar. Manzil Denov shahar. Ko'p yildan beri mashina olishni orzu qilyapsizlar, lekin hech qachon pullaringiz yig'ilmayapti. Qurilish qilmoqchisiz, to'y qilmoqchisiz va turli bazmlar qilmoqchisiz, pulingiz yetmayaptimi? Unda sizga Pulmakom mikromoliya tashkilotini tavsiya qilamiz. Bu tashkilotdan siz 2000-yil yildan yuqori bo'lgan avtomobillaringizda garov evaziga qo'yib, 10 milliondan 300 milliongacha pul mablag'larini 1 yildan 3 yilgacha olishingiz mumkin. Foizlarimiz 16%dan 32%gacha. Agar qancha tez to'lovlarni qilsangiz, foizlar shuncha kamayib boradi. Manzilimiz Surxondaryo viloyati Termiz shahri Karzinkani orqasida joylashgan ofisimiz. Albatta ofisga tashrif buyurishingiz mumkin. Agar qo'shimcha ma'lumotlar bo'lsa, pastdagi telefon raqamlarga aloqa chiqib gaplashib olsangiz bo'ladi. Hammaga rahmat, sog' bo'lingizlar.